Endi belgilari qanday bo'ladi surunkali yallig'lanishi? Surunkali yallig'lanishi belgilariga asosan ovqat hazm qilishdagi buzilishlar, qorinni gaz bo'lishlari, qoldirashlari, ovqat hazm qilish jarayonida aynan ovqat oshqozonga tushgandan keyin uzoq muddat turib qolishi, kekirganda sassiq kekirish va ba'zi holatlarda ovqat tarkibidagi yog' va ba'zi to'qimalarni to'liq hazm bo'lmasligi va axlatni tarkibida buni tekshirib aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Buni nimasi xavfli insonga? Masalan, ovqat hazm bo'lmadi, xo'p, shuni o'zi bo'ldimi desiz? Yo'q. Aynan oshqozon osti bezi yog'ni, uglevodlarni va oqsillarni parchalaganligi tufayli biz yuqoridagi ovqat moddalarini, oziq moddalarini hazm qilishdagi kamchiliklarni kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, yog'ni parchalaganligi tufayli bizga yog'da eruvchi vitaminlar tanqisligiga ham duch kelishimiz mumkin bo'ladi. Aynan yog'da eruvchi vitaminlar turkumiga K vitamini, A vitamini, D vitamini va E vitaminlari kiradi. Aynan A vitamini teri va keratin qobiqlarini va ko'z nuriga mas'ul vitamin bo'ladi. D vitamini aynan suyaklarni qattiqligini ta'minlovchi va tanada kalsiy almashinuvini boshqaruvchi vitamin hisoblanadi. E vitamini va K vitaminlari ko'pincha o'sha antioksidantlar, ya'ni qon va qonni quyuq suyuqligiga mas'ul vitaminlar hisoblanadi. Shu tufayli oshqozon osti bezini surunkali ishlashini buzilishida bizga yuqoridagi 4 ta vitaminning tanqisligi, ovqat hazm qilishdagi va oqsillarni, uglevodlarni, yog'larni parchalashdagi muammolarga duch kelishimiz mumkin bo'ladi. Shu tufayli biz yuqoridagi shikoyatlarga, ya'ni boyidagi ovqat badhazmlik, og'izdan hid kelishi, kekir yana sassiq hid chiqishi, undan tashqari ovqat hazm qilishdagi ich qotishi yoki har xil gaz, ortiqcha haddan tashqari ko'p gaz hosil bo'lishlar yoki ovqat yegandan keyin ovqatni oshqozon yoki 12 barmoqli ichakda uzoq turib qolishiga duch keladigan bo'lsak, biz albatta yuqoridagi a'zolarni, u bo'lishi mumkin ovqat hazm qilishdagi o't yoki o't yo'llarini kasalliklari yoki oshqozon osti bezi va uni kasalliklari, uni fermentlarini yetishmovchiliklari yoki oshqozon yoki 12 barmoqli ichakdagi muammolardan shubha qilishimiz va yuqoridagi muammolar yuzasidan doktorga murojaat qilishimiz lozim bo'ladi. Oshqozon osti bezini yallig'lanishiga ba'zi holatlarda o'simtalar sabab bo'lib, o'simtalarga asosan o'sha oshqozonni osti bezining bosh qismida uchraydigan o'simtalar sabab bo'ladi. U o'simtalarning asosiy xavf omillariga nimalar kiradi? Qandli diabet, sigaret chekish, alkogol iste'mol qilish, ortiqcha tana vazni va har xil kimyoviy moddalardan zaharlanish kiradi. Aksariyat holatlarda o'simtani yuqorida qisqacha aytib o'tdik. O'simtani aynan o't suyuqligini va oshqozon osti bezi suyuqliklarini 12 barmoqli ichakka ajralishini chegaralashi yoki yo'lini to'sishi natijasida oshqozon osti bezi va o't qopida nima paydo bo'ladi? Bosim oshadi va natijada yumshoq to'qimalarning yallig'lanishi va jarohatlanishi kuzatiladi. Bu holat aksariyat holatlarda o'tkir kasallik sifatida kechib, jarrohlik yo'li bilan yechim talab qiladi. Aksariyat holatlarda boyiga yo'lini ochish va o't suyuqligini va oshqozon osti bezi suyuqligini tashqariga ajralib chiqishini ta'minlashdan iborat bo'ladi. Bu kasallikni yuqoridagi xavf omillarini chegaralash, qandli diabetni, alkogolni va yuqorida aytganimizdek sigaret chekish bilan bog'liq bo'lgan muammolarni yo'qotish orqali oldini olishimiz mumkin bo'ladi. Oshqozon osti bezini endokrin, ya'ni qonga ajratuvchi gormonlariga insulin kirganligi tufayli aynan oshqozon osti bezining surunkali yallig'lanishi ba'zi holatlarda inson tanasidagi insulin va uni ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan muammolar va natijada ikkilamchi qandli diabetga ham olib borishi mumkin. Shu tufayli sizda agar oshqozon osti bezingiz surunkali yoki ba'zi o'tkir yallig'lanishlar bilan og'rigan bo'lsangiz, albatta doktoringizga murojaat qilib, uni Exokrin, ya'ni tashqariga chiqaruvchi fermentlarini, undan tashqari endokrin, ya'ni qonga chiqaruvchi gormonlari miqdori va ularni to'laqonli faoliyat ko'rsatayotgani haqida doktoringizdan so'rab, bu narsalar haqida ma'lum tekshiruvlardan o'tishingiz mumkin bo'ladi.